O'sha Freddy Fazbear'imga bir ishchi olsam qorovul, hamma qorovul o'lib ketyapti. Assalomu alaykum. Yo, alaykum. Hamma yo'q bo'lgan ekansizlar, ishchi kerak edi. Ha, ish kerak. Man shu ishchiman. Ishchimisan man. Endi gaplashgan odam manman. Bu ma pichoq kerak bo'lib qoladimi? Fonar, tort, pizzalar, yur. Joyini ko'rsataman. Kiyimingni kiyib ol. Sen endi bugundan qorovulsan. Yur, xonalarni aylantiraman. Bu yoq Freddy Fazbear. Mana bu yerda bolalarni o'ynash uchun animatroniklar qo'yib qo'yganmiz. O'ynashadi. Hozir bemalol yoniga kelsang bo'laveradi, lekin 12 dan keyin kelmagin. O'zi umuman 12 dan keyin yurma qorovulxonada. Nega? Qorovulxonadan chiqma, просто o'zingni xavfsizliging uchun. Yur, bu yoq oshxona. Yur. Bu yoq orqa taraf. Mana mana bu yoqda maskalar yasaganmiz. Eski buzilib qolganlarni mana shu yerda tashlaymiz. Yur. Bu yoq ikkinchi shunaqa maskaxona. Buzilgan maska yoki mana bunaqa robotlarni tashlab yuboramiz mana shu yoqqa. Yur. Nega sen o'zing yopishib ketmaysan? Ay, musorda keyin ketib просто. Yur. Nimadir degandek bo'ldingmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mana mana bu xonaga kirib tur. Mana bunaqa Mana bu qo'llar qayoqdan kelgan? Oldingi qorovullik. Nima dedingiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Pitsa, pitsaxona, yo'q, pitsa to'kiladi. Ha. E, qo'rqma, bu oddiy maska, bu maska. Yur, ekskursiyani davom etamiz. Bunaqa maskalardan ko'p xohlasang bitta qilib beraman. Bolalarni qo'rqitib yurasan. Bu yoq garaj, yur. Ana shu chiqing. Mana bu mashina, mana mana mashinam. Yur, ketdik. Ahamiyat bermaymiz. Yur, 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 yur. Qorovulxonangni ko'rsata qolay sani. Oshxona va xonadan umuman chiqmagin 12 dan keyin, tushundingmi? 12 gacha pitsa yeb yuraver, просто. Ana mana bu yerda agar dush eshitsa, сразу yop. Bo'lmasa ochiq tursin, havo yetishmay qoladi xonada. Mana buni ham ochib qo'y. Ha. Sani ishing просто mana bu yerda o'tirasan, kompyuter o'ynaysan, kameraga qaraysan. Faqat kompyuter o'ynamagin ko'p. Kech payt 12 dan keyin o'ynamagin. Bo'pti unda, men bora qolay, ishlarim bor. Voy, 12 bo'pti. Bo'pti, ketdim. Qani odam g'alatiroq. Ha, man kuzatib qo'yingchi. Qochdik. Mashinamga chiqib olayman, ketdim, ketdim, ketdim. Ana odam g'alatiroq ekan. Sal 12da chiqma, 12da chiqma. Chiqsa nima bo'lar ekan? Qariyb bir Hozir men buni o'ldiraman. Voy, Aka. Aka. g'alatiroq. Mana shu ishga keldim. Bitta endi. Hozir men buni onasini ko'rsataman. Ventilyatsiyadan ketdik. Kompyuter ham yaxshi ekan. Qaraganda bu boshim kerak edi, isha olaman. Hozir kompyuter ish qilaman masalan. Kompyuter olarmish. O'zini bila olsam, hozir o'lib ketadi o'zi manda. Sani o'liming kelyapti. O'liming kelyapti. Yordam beringlar, voy, yordam beringlar. Ah, yo'q qo'ydi. Mana. Ketdim, mayli, aylanib keling. Shu paytda ham sezdim. O'zi odam qo'rqib o'tiribdi. 1 2 3. Ana odam qo'ra mani pichoqlab qo'yib yuribdi. Qayerdan ham mana shu ishga keldim, o'zi. Kelmasam bo'larkan. O'zimni issiq uyimda o'tirsam bo'larkan. Og'ir ish qilib nima kerak edi menga? Rosa ko'p robotlarim bor, yaxshi. Shunaqa befarosatlarni o'ldiraman. Polvonlarim davay. Qaramasam ana qorovul egasi kelib mani uradi. Ketdim qorovul. Voy dod, nima bu? Voy dod. Voy, voy dod. Yop qo'ydi, bo'lmasa o'ldirib tashlardi. Nima qarayapsan? Mana. Ha, ketdim. Qorovuldan xabar olaychi. Bitta o'zi qo'rqib. Mana bu brachkalarni yeb qo'ymabdimi qorovulni o'ldirib? Ha, qaraylikchi. Ya qorovul qalaysan? Assalomu alaykum. Men ishlamayman bo'ldim aka. To'xta, to'xta, to'xta. Ma, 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 ma. Birinchi kuningga bu. Agar 5 kun qolsang, bir kun bo'ldi уже. 5 kun, 4 kun qoldi. 10 ming dollar beraman. Voy, siz shuncha olmos berasizmi? Ha, bir kuningga bu. Mayli, qolsan. Yur, men senga pitsa beraman. Yur, yur, yur. Pitsa beruvdimmi? 64 ta yedingmi? Ha, yedim. Hammasini yeb qo'yding. Mayli. Yana nimadir demoqchimisan yo ketaveraymi? Yo'q, sen emas. Ha, mayli unda. Pulingni sanab o'tiraver. Davay. Ketdik. Ana buni ham aldab yubordim. Hammasi pulga uchadi. Hammani qorovullar pul bersam qoladi boru. Hammasi shunaqa. Ha, qorovuldan xabar oluvchi 5 kun turdi-ya, yo'q. O'ldira olmadim. Hozir men buni aldab o'ldiraman. 6-kun. Men buni qilaman boru qorovulni. Ey qorovul, yaxshimisan? Jinni bo'lib qolmadingmi? Jinni bo'lib qolay dedim-a. Tezroq yaxshiyam keldingiz. Men pulingni berib qo'yganman kecha. Endi menga qara. Bugun sen ketmaysan-da, bir kun qolasan. Yo'q, yo'q, men Bu o'ylab ko'r, sen olding so'mda olding boya million million. Mana bu dollar bu. O'ylab ko'r, katta pul bu. Qara-ya bu. Dollar bu, dollar, 100 dollar. Rosa ko'p pul bu, o'ylab ko'r, ey qorovul. Keyin umuman ishlamaysan qorovulda. Porsche, Porsche mashinalar haydab, Ferrari'lar yurasan. Katta-katta uylaring bo'ladi. Yaxshi yashaysan. Bolalaring, avlodingga ham puling qolib ketadi. O'ylab ko'r. Boy bo'lib ketasan. Ha, bunaqa pizzadan 10 tasini olasan, ha, qara. Hozir sen qorovul bo'lding atiga. Qara, qorovul. Bir kungina qolamanmi yo boshqa yana kun? Yo'q, bir kun qolasan, bo'ldi. Mayli, chidayman. Bo'pti, men unda ketdim. Hali hech kim tirik qolmagan. Sen ham tirik qolasanmi? Siz nima dedingizmi? Ha, yo'q, hech narsa eshitdingmi? Ha. Ha, yo'q, eshitilgandir, men hech narsa demadimmi? Man sani. Xabar olgan kim aniq qilaman. Oh, Yaxshi tirik qoldim-a. Hozir hammasini o'ldiraman. Voy, pichoq tashlab bering. Voy, hammasini o'ldirdim-a. Bu kim bo'ldi? Voy, buzilyapman. Voy. Voy, bu qorovul ekan, mani o'ldirmoqchi ekan. Yaxshi. Ay, qorovul. Ah, Mani aldab yuruvdi. Mani o'ldirmoqchi bo'ldi. ko'zim qorong'ilashyapti. Voy, Mani o'ldirmoqchi bo'ldi. ko'zim qorong'ilashyapti, to'xta. Ah, ko'zim qorong'ilashyapti. Qorovul. O'lasan. O'lasan baribir qorovul. Voy. Ah, urma. Yo'q, pichoqda urma. Oh, yonimda nimadir paydo bo'lyapti. Yo'q. Ah. O'ldirdim. Mashinasi endi maniki.